Otam rahimahulloh hayotlarining bu bosqichida tuzalmas dardga yo'liqdilar. Bu dard u kishining o'limi ostonasiga yaqinlashtirdi. Fikrimcha, bu suv chechak kasalligi bo'lgan. Bu dardga necha yoshlarda yo'liqqanlarini eslolmayman, lekin 20 dan oshmaganlari aniq edi. Otam rahimahulloh aytardilar: "Mana shu kasallik kuchaygan paytda o'lim farishtasini o'z ko'zim bilan ko'rganman. Bizga bir necha marotaba aytib bergan va majlislarda tez-tez bo'lib turadigan do'stu yorlari ham eshitishgan bu ajib xabarni sizlarga rivoyat qilib beraman." Otam rahimahulloh aytadilar: "Kasalim zo'rayib, uydagilar tuzalishimdan umidlarini uzishdi. Qarindoshlar va ko'rgani kelganlar atrofimda, men esa to'shakda yotgandim. Bir vaqt xonaga haybatli bir kishi va ortidan xizmatkori yo yordamchisiga o'xshagan yana bir boshqa kishi kirib kelishdi. Men bu kishini solih va fazilatli o'ylab, qo'lidan o'pish uchun o'rnimdan turishga harakat qildim. Lekin u kishi, bizning maqsadimiz sen emas, balki qo'shning Yosinni izlab keldik, deya ortga qaytdi. Ular ko'zimdan g'oyib bo'lishganda, o'tirganlar menga, senga nima tashlandi? Nima narsa seni yerni o'pmoqqa majburladi, deyishdi. Men yerni o'pganim yo'q. Oldimizga kirgan shayxning qo'lini o'pishga harakat qildim, xolos. Lekin u qo'shnimiz Yosinni maqsad qilganini aytib, ortiga qaytdi, deya javob qildim. Ular shunda, Yosin hozir vafot etdi. Ko'tarilgan ovoz mana, uning hovlisidan chiqyapti, deya hayratlanishdi. Yosin suv chechak bilan og'irgan yon qo'shnimiz edi. Otam aytdilar: "Bu haybatli shayx yana bir marta oldimga keldi. Uning yonida boshqa kishi bo'lib, yelkasiga hayvonning terisiga o'xshagan narsa tashlab olgandi. Bu safar u men tomon yo'nalib, meni qo'li bilan mahkam ushladi. Qattiq qo'rqib ketdim. Otamni yordamga chaqirib qichqirdim. Qarasam, otam meni undan himoya qilish uchun o'ziga tortyapti. So'ng bu ikki kishi ko'zdan g'oyib bo'lishdi. Qarasam, atrofimdagi odamlar ahvolimdan dahshatga tushishgan. Ulardan biri mendan "Hozir nimaga yo'liqding?" deb so'radi. Men ko'rganlarimni gapirib berdim. Shunda bildimki, otam mening chinqirig'imni eshitgan va qo'rqinchimni ko'rgan paytda shunday nazar qilibdi. Agar Alloh bu bolamga shifo bersa, qo'ylarimdan shunchasini sadaqa qilaman. Alloh u kishini ikrom qilib, bedavo bu kasallikdan otamga shifo berdi. Birinchi marta bu qissani aytib berganida otamdan shunday deb so'raganimni eslayman: "O'lim farishtasining kelishi ajal yetganining dalili-ku. Agar ajal kelsa, uning kechikishiga na nazri foyda qiladi va na duo." Otam menga shunday degandilar: "Allohning ilmida sobit ajal hali kelmagan edi. Lekin o'lim farishtasining menga kelishi va ko'zimga ko'rinishini Alloh ko'nglimda o'lim ma'nosining mustahkamlanishi uchun sabab va hayotimning har lahzasida unga tayyorgarlik ko'rishimga bois qilgan ko'rinadi. Ajal ikkita bo'ladi. O'zgarmas ajal va muallaq ajal. O'zgarmasini Allohdan o'zga bilmaydi. Muallaq ajal esa Alloh xohlagan sababga ko'ra o'zgarish va almashishga qobildir. Bunday ajalni Alloh xos bandalariga bildirishi mumkin." Shayx Muhammad Said Ramazon Butiyning "Bu mening otamdir" kitobidan.